Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuimiz shaxmat taxtasi va taxtasida sipohlarni joylashi va ularda harakatlar haqida to'xtalib o'tamiz. Shaxmat doskasi mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Dastlab bunga donalarini terishdan oldin uni biz qaysi tomonga oq donalarini, qaysi tarafga qora donalarini terishligini aniqlik kiritib olishimiz kerak. Bunda biz ajratamizki, o'sha ishtirokchilarni o'ng qo'l tarafida oq kattacha turish kerak. Mana bu yerda oladigan bo'lsak, mana bu H1 zonasi. Demak, mana bu yerda o'sha oqlarni toshib beka teriladi. Endi qoralar mana bu joyga tepaga o'sha A8 kategoriyadan boshlab H8 nimasigacha maydonda ikki qatordan teriladi. Endi hozir bu yerda biz poxlarni terilishini ko'rib chiqamiz. Bunda to'xtaladigan bo'lsak, oqlardan boshlaydigan bo'lsak, mana piyodani misol qilib olamiz. Piyoda mana bu A2, B2, C2 mana shunday gorizontal qatorlarga joylashtirib chiqiladi. Hozir joylashtirib olaylik. Mana shunday holatda joylashtiriladi. Endi bundan tashqari endi og'ir sipohlarga o'tamiz. Bunda mana bu A1 katakchasida ruh joylashadi. B1 katakchasida ot joylashadi. C1 katakchasida fil joylashadi. Hamda mana bu e'tibor qiladigan joyimiz shoh va farzinga e'tibor qilamiz. Bu oqlarni shohi har doim esimizda turish kerak. Qora katakda joylashgan bo'ladi. Qora katakimiz E1 katakchasi hisoblanadi. Endi farzin D1 katakchiga joylashadi va xuddi shu tartibda qolgan sipohlarimiz fil F1 katakchasiga joylashadi, otimiz G1 katakchasiga joylashadi, ruhimiz H1 katakchasiga joylashadi. Endi bu yerda ko'rinib turish doska holatida oqlarni terilishi mana shu tartibda joylashgan bo'ladi. Bunga to'xtaladigan bo'lsak, sipohlarda ruh 2 dona, bir bitta tarafda otimiz ham 2 ta, filimiz ham 2 ta, shohimiz 1 dona va farzinimiz 1 ta. Bundan tashqari 8 ta piyodamiz bor. Bu sipohlarni donalarni har birini o'ziga yarasha qiymati bor. Shu qiymat orqali bular belgilanadi. Endi biz bu joylashgan sipohlarni harakatlarini ko'rib chiqamiz. Masalan, piyodani oladigan bo'lsak, piyoda boshida o'yin boshida harakatlanadigan vaqtida bitta katakcha yurishi mumkin yoki o'sha bir boshlang'ich qismida ikki marta surilishi ham mumkin. Mana shu ikkita imkoniyatdan birini o'yinchi o'zi qaror qabul qilib bajaradi. Masalan, buni 2 ta yurdik deylik. Keyingisini o'sha o'yin davomida 1 ta yurishi mumkin. Endi bu misol tariqasida ko'rsatilyapti. Bundan tashqari piyodalarni o'sha o'yin jarayonida raqibni donalarini urib olish, kesib olish haqida ham hozir to'xtalib o'tamiz. Mana bu shaxmat doskamizda qoralar terilishi mana shunday jarayonda bo'ladi, oqlarning terilishi mana shunday jarayonda bo'ladi. Endi bu piyodalarga to'xtaladigan bo'lsak, yurishlariga bu dastlab ko'rsatib o'tdik. Masalan, piyodani harakatlarini oladigan bo'lsak, o'yin boshlanish qismida, masalan deylik, oq piyoda 2 katakcha yurdi. Qoralardan ham masalan deylik, 1 katakcha yurdi deylik. Endi keyin mana bular yana davom etib harakatlanibdi. Va hokazo piyodani harakatini ko'rib chiqamiz. Mana shu joyda masalan qoralar yana 2 ta masala mana bunday surishi mumkin. Ha, bunda masalan oqlar yana 1 ta yuradigan bo'lsa, qora piyoda shaxmatda mana bu oq piyodani yoniga mana bunaqasiga urib oladi yoki urib olmasdan
to'g'ri harakatlarni o'tib ketishi mumkin. Yoki oqlarga navbat kelgan vaqtda oq piyoda ham bunday olishi mumkin. Endi bu jarayonda yana e'tiborli jihatlari o'yin davomida masalan qoralar mana shunday holatda turgan bo'lsa, oq piyodani tanlovi ikki xil bo'ladi. Masalan deylik, G5 katakchada joylashgan qora piyodani olishi mumkin yoki Y5 katakchasida joylashgan bir piyodani ham urib olishi mumkin. Yoki urmasdan turib yana bir katakcha masalan surib o'tib o'sha yo'lakda F o'sha vertikal yo'lagini yopib turib turishi ham mumkin. Endi piyodalarda masalan yana holatlari bo'ladi, boshqacha holatlari. Masalan deylik, mana shunday holatda turadigan bo'lsak, oqlarda qora piyoda agar ikkita sursa, mana shunday holatda tursa, sursa, mana bu oq piyodamiz xohlasa qora piyodani urib olishi mumkin yoki bo'lmasa yana yo'nalishda davom etishi mumkin yoki shu holatda qolishi ham mumkin. Urib olishda qanday bo'ladi? Qora piyoda oq piyodani yo'nalishini kesib o'tganda mana shu G6 katakchasida xohlasa oqlar qora piyodani shunday urib o'zining yo'nalishini mana shunday tartibda o'zgartirishi mumkin. Endi yana piyodalarga to'xtaladigan bo'lsak, piyodalarimiz raqib o'yinchisini o'zini o'sha maydoniga mana bu gorizontal qatorda o'sha 8-chi qatorga yetib borganda o'zi xohlagan sipohga aylanish imkoniyatiga ega. Bu qanaqa sipohlar? Masalan, ruh, ot, fil yoki farzin sipohlarini o'sha sipohlariga aylanishi mumkin va o'yinni davom ettirishi mumkin. Endi bu yerda savol tug'iladi. Masalan deylik, raqib komandasiga yetib borganda 8-chi gorizontal qatorga yetib borganda oqlarimiz o'sha xohlagan figurasiga aylanishi mumkin. Bunda ruh, ot, fe'l yoki farzinga aylanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bunda savol tug'ilishi mumkin. Masalan, u shaxmat o'ynaydigan o'yinchida deylik, masalan, farzini bor uni, farzini bor deylik. Farzini bo'lsa ham, bu o'sha raqib nimasiga yetib borganda o'sha yana bitta farzni olish imkoniyatiga ega. Yoki cheksiz olaveradi. O'sha nechta chiqarsa piyodalarni o'sha raqib nima zonasiga yetib borganda o'sha aylantirish imkoniyatiga ega. Xohlasa otga aylantiradi, xohlasa filga, xohlasa ruhga aylantiradi. Piyodamizni o'sha sipohlarga aylanish jarayonlarini ko'rib chiqamiz. Masalan deylik, o'sha raqibni nimasiga o'sha zonasi oxirgi nimaga nuqtaga yetib borgan holatda mana shunday holatda ham bo'lib qolishi mumkin. Mana shu holatda oq piyoda o'sha G7 katakchasiga joylashgan holatda xohlasa F8 dagi joylashgan otni yoki H8 da joylashgan ruhni urib olib, mana bunday urib olib o'zi xohlagan masalan figura tanlab olishi mumkin. Masalan otni olishi mumkin yoki bo'lmasa filga aylanishi mumkin. O'ziga qaysi biri qulay bo'ladigan bo'lsa, o'sha sipohga aylangan holatda o'z ishini yakunlashi mumkin. Endi bunda oqlar xohlasa bu ikkita o'sha sipoh raqib sipohini olmasdan turib ham urmay turib mana shunday chiqib ham ketishi mumkin. Endi aylanish jarayonida o'sha G8 katakchasiga yetib borganda masalan farzinni tanlab farzinga ham chiqishi mumkin. Endi bu yerda o'yin holatlari tanlanadi. Bu yerda misol tariqasida tushuntirib o'tilyapti. O'ziga kerakli nimani tanlab oladi. Endi qolgan sipohlarni harakatlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak biz, hozir biz piyodani harakatlarini ko'rib chiqdik. Undan keyin endi filga o'tsak bo'ladi. Filda harakatlanishi. Oqlarda ikkita fil bo'ladi. Biri mana bu oq katakchada F1 katakchada joylashgan bo'ladi va ikkinchisi S1 katakchasida joylashgan bo'ladi. Bir oq katakda, biri qora katakda. Endi buni harakatlarini biz ko'rib chiqamiz. Fil turgan joyida diagonal bo'ylab harakatlanadi. Oq katakchada joylashgan filimiz mana shu diagonal bo'yicha
harakatlarida mana shu turgan holatida mana bu katakchalarni mana G2 H3 Y2 D3 S4 B5 A6 katakchalarga yura oladi. Qora katakchada joylashgan filimiz esa B2 A3 D2 Y3 F4 G5 hamda H6 katakchalariga mana shu holatda diagonal bo'ylab harakatlana oladi. Endi bu fillarimiz mana shu turgan katakchasidan markazga qarab harakatlangan sari bu imkoniyatlari oshadi. Masalan deylik, mana shu katakchada S4 katakchasida turgan oq filimiz harakatlari diagonaliga ham mana bu qatorlarni oladi hamda bu qatorlarni oladi. Endi filni harakatlanishida masalan deylik, agar deylik filni oldida mana bunda o'zini piyodasi turgan bo'lsa, filni bu katakchalarga bo'lgan harakatlari cheklanib qoladi. Qachonki bu holatda piyodamiz yursak bitta, o'shanda mana bu katakchalarga, bu diagonal katakchalarga bo'lgan yurishlari yo'li ochiladi. Endi qora filimizni ham xuddi shunday mana bunday holatga olib keladigan bo'lsak, mana bu E3 katakchasida turadigan bo'lsa, mana shu katakchalarni, qora diagonal katakchalarni hamda bu diagonalni nazorat qiladi. Bunda filni yurishida masalan deylik, bu yerda ot turibdi deylik. F4 katakchasida ot tursa ham o'zini sipohi buni imkoniyatlari cheklanadi. Yoki raqibni deylik, ot turgan bo'lsa ham mana bu yurishlarga bo'lgan imkoniyatlari cheklanadi. Endi bu yerda filimiz raqibni sipohini urib oladigan jarayonda masalan otni olmoqchi bo'lsa, otni urib olib mana bunday o'rniga qo'yiladi. Mana shu holatda davom etadi o'yin. Endi biz yana ko'rib chiqadigan bo'lsak, filmdan tashqari otimiz bu, otni ko'rib chiqamiz harakatlarini. Otimiz qaraydi, dastlab B1 katakchasida turadi va G1 katakchasida joylashgan bo'ladi. Otni harakatlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ot G shaklida harakatlanadi. Bu o'sha harakatlanishi 3x o'sha mana shunday harakatlarda harakatlanadi. Endi bu yerda otimizni oladigan bo'lsak, masalan deylik, G1 katakchasidan F3 katakchasiga harakatlangan vaqtida buni imkoniyatlari yana ham ortib boraveradi. Masalan, turgan G1 katakchasi turgan holatda ot G2 katakchasiga yura oladi hamda F3 katakchasiga yura oladi va H3 katakchasiga, ya'ni 3ta katakchaga yura oladi. Endi bunda otimiz o'sha markazga intilgan sari mana bu markaziy qismida turgan holatda oladigan bo'lsak, mana shu joydan harakatlanishi bu o'sha o'zidan turgan joyidan tashqari 8ta katakchani nazoratga oladi. Bunda o'sha F7, G6, G4 hamda F3, D3, S4, S6 hamda D7 katakchalarini o'z nazorati ostiga oladi. Ot shu yurish holatlarida raqibni figuralarini urib olishdi. Masalan deylik, ikkita bir vaqtni o'zida ikkita raqibni figurasiga ham tushishi mumkin. Bunda masalan deylik, mana shu holatni o'ladigan bo'lsak, mana shu holatda turganda E5da turgan otamiz F7 hamda D7da turgan ikkita piyodaga bir vaqtni o'zida nima deydi, urib olishga harakat qilyapti. Bunda xohlasa E5 katakchasida joylashgan otamiz
Bunisini olishi mumkin, xohlasa nariga piyodani urib olishi mumkin, lekin ega xohlasa olmaydi. Filning yurishiga, otning yurishiga, piyodalarning yurishiga to'xtalib o'tdik. Endi bizda yana qolyapti. Ruhimiz bor. Ruhni harakatlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, ruh H1 katakchasida joylashgan bo'ladi hamda A1 katakchasida joylashgan bo'ladi. Endi ruhimizning harakatlanishi gorizontal hamda vertikal harakatlanadi. Masalan, H1 katakchasida turgan ruhimiz vertikal kataklarga mana bu H2, 3, H4, 5, 6, 7, 8 hamda gorizontal qismga o'sha mana shu A1, B1, C1, D1, E1, F1, G1 katakchalarga yura oladi. Endi ruhimiz ham qolgan supoqlar singari markazga qancha intilgan sari buni imkoniyatlari oshadi. Hozirgi holatda turishida ruh harakatlari mana shu kataklarga harakatlanishi mumkin. Qaysi biriga bo'lsa ham yoki bu qatorga o'nakasiga mana shunday harakatlanishni davom ettirishi mumkin. Ikkita ruhimiz bo'ladi. Markazda turgan holatda mana shu holatda turadigan bo'lsak, E5 katakchasida turibdi deylik ruhimizni. Bu holatda vertikal qatorlarga mana bu E8, E7, E6, E4, E3, E2, E1 kataklariga bemalol harakatlanishi mumkin. Yon taraflarga esa o'sha A5, B5, C5, D5 hamda F5, G5, H5 kataklariga yurishi mumkin. Bunda yurish harakatlanish davomida o'sha gorizontal qismda xohlagan katakchiga qo'yishi mumkin. Endi bu raqibni sipohini urib oladigan bo'lsa deylik. Masalan, filni olaylik. Fil mana shu holatda turdi deylik. E7 katakchasida turdi deylik. Bunda ruhimiz raqibni sipohini o'sha urib oladigan vaqti mana shunday tartib urib oladi hamda buni o'rniga o'zi joylashadi. E7 katakchasiga. Endi yana to'xtaladigan bo'lsak, bunda o'sha ikkita ruhimiz bor. Ikkita ruhimizni biz harakatlantirgan vaqtimizda mana shunday agar ketma-ket qo'yadigan bo'lsak, ikkita ruhimiz mana bu ikkita katakni to'liq nazorat qiladi. Hamda mana shu gorizontal holatda mana bu o'sha 3-chi qator hamda 4-chi qatorni to'liq nazoratga oladi bu qismda. Endi yana bizda qolyapti. Ruh haqida ham to'xtalib o'tdik. Farzimiz qolyapti. Farzini harakatlarga to'xtaladigan bo'lsak, farzini biz bilamiz. Oqlarni farzini dastlab o'yin boshlanish vaqtida mana bu D1 katakchada joylashgan bo'ladi. Farzini imkoniyatlari qolgan sipohlarga qaraganda ancha kuchli va farzinni imkoniyatlari cheksiz. Endi farzin qanday harakatlanadi? Farzin o'sha ruh singari vertikal hamda diagonal harakatlanadi. Hamda o'sha fil singari diagonal qatorlarni to'liq nazorat ostiga oladi. Mana shu holatda turgan holatda farzinimiz mana bu birinchi qatorni to'liq o'z nazoratiga oladi hamda mana shu turgan holatida mana bu diagonal C2, B3 hamda B4 bu qatordan E2, F3, G4 hamda H5 qatorlarini nazoratga oladi. Endi farzin qanchalik o'sha o'rtaga chiqqan sari, markazga qarab intilgan sari buni imkoniyatlari ham o'sha boraveradi. Mana shu holatda ko'radigan bo'lsak farzinni vertikaliga o'sha E katakchasini to'liq nazoratga oladi hamda 5-chi qatorimizni to'liq nazoratga oladi hamda mana shu diagonal qatorasiga mana turgan holatida mana bu qora diagonal qator katakchalarimizni to'liq nazoratga oladi hamda mana bu qora diagonal qatorlarimizni shu to'liq nazoratga oladi. Shuning uchun farzinni imkoniyati kuchli sanaladi.
Endi yana bizda qolyapti shoximiz. O'sha bilamiz biz, o'sha farzin joylashgan vaqtda mana shox mana shunday yebir kattakchasi turgan bo'ladi. Shoxning yurishlariga to'xtaladigan bo'lsak biz, shox faqat bir kattak yura oladi. O'sha o'zini atrofidagi hamma kattakchalarga o'sha bitta yurishi mumkin. Endi bu yerda shox mana shu yebir kattakchasida joylashgan holatda D1, D2, E2, F2 hamda F1 kattakchalariga yura olish imkoniyati bor. Endi yana shox agar mana shu o'zi turgan holatidan boshqa kattaklarga o'sha yurgan sari buni ham imkoniyatlari oshadi. Masalan deylik, E1 kattakchasidan deylik F2 kattakchasiga yurganda hisoblaydigan bo'lsak, shoximiz o'sha atrofidagi barcha kattakchalarni dagi o'sha raqibni o'sha donalari yoki supoqlari mana shu atrofga kelsa, urib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi shoxni bilamiz biz, buni himoya qilishimiz kerak hamda shoximizni asrashimiz kerak. Hozir biz mana shu mavzumizda o'sha shaxmat donalari va supoqlarni o'sha harakatlariga to'xtalib o'tdik. Endi bu yerda o'sha o'yin davomida qaranglar, rokirovka degan nimamiz bor. Rokirovka o'sha shoh bilan ruhni almashish jarayoni bo'ladi. Endi bu yerda ikkita mana ruhimizni joylashtirib qo'yamiz. Mana shunday holatda turgan holatda shohimizni biz kichik hamda katta masofada rokirovka qilishimiz mumkin. Agar buni rokirovka qilish jarayoni kichik rokirovka qilmoqchi bo'lsak, biz shoximiz qaranglar. Mana bu E1 kattakchasi turgan bo'lsa, bitta kattak tashlab mana bu G1 kattakchasiga o'tadi hamda ruh buni yoniga kelib joylashadi. Mana bu kichik rokirovka deyiladi. Endi katta rokirovkaga biz to'xtaladigan bo'lsak, katta rokirovkada shoximiz bu singari yana o'sha E1 kattakchasidan S1 kattakchasiga o'tadi. E'tibor qilamiz, mana bitta kattakcha tashlab o'tadi hamda ruh kelib shoxning mana shu yon qismiga joylashadi. Mana shu katta rokirovka deyiladi. Endi bu rokirovka qismlarini mumkin bo'lmagan holatlari ham bor. Bunda agar mana shu rokirovka qilish jarayonida o'zini masalan deylik oqlarini bitta supoqlarida masalan G1da ot turgan bo'lsa, mana bu kichik tarafga rokirovka qilib bo'lmaydi. Sababi chunki bu xonalar mana bu F1 hamda G1 xonalari ochiq bo'lishi kerak bular rokirovka qilish uchun. Bu yerda hozir ko'rinib turibdi. B1, S1, D1 kattaklari ochiq turibdi. Shuning uchun bunda hozir bu yerda faqat katta tarafga rokirovka mumkin, kichik tarafga esa rokirovka qilish mumkin emas. Endi agar mana shu holatda deylik, masalan, oqlarni fili S1 kattakchasida turgan bo'lsa, bu ham o'sha rokirovka qilishga imkoniyat bermaydi. Yoki mana bu holatda ham o'sha ikkita figura turgan bo'lsa, rokirovka qilish mumkin bo'lmaydi. Endi bundan tashqari o'zini figuralari xalaq qilmaydigan bo'lsa, raqib tomonining supoqlari agar to'sqinlik qiladigan bo'lsa, o'sha jarayonda rokirovka qilish jarayoni mumkin bo'lmaydi. Bunda qanday bo'ladi? Masalan, raqibni fili mana shunday holatda turgan bo'lsa, mana bu o'sha G1 kattakchasiga filimiz rahna solib turibdi. Bunda ham o'sha kichik rokirovka bo'ladigan tarafni to'sib turibdi. Shuning uchun bu buyutga rokirovka qilish mumkin emas. Endi fildan tashqari masalan deylik, ot ham mana shunday holatda turgan bo'lishi mumkin deylik. Bunda o'sha mana bu G1 kattakchasini otimiz nazorat qilib turibdi. Rahna solib turibdi. Shuning uchun bu tarafga ham rokirovka qilishni iloji yo'q. Yoki mana shunday holatda qandaydir to'sib tursa ham o'sha holatlari mumkin bo'lmaydi. Endi yana ko'rib chiqadigan bo'lsak deylik, masalan, rokirovka mumkin bo'lmagan holatlar deylik. Raqib
tomoni o'sha shoximizga shox bergan vaqti, masalan deylik, mana shunday holatda shox bo'lib turibdi. Shox bo'lib turgan vaqti o'sha rakirovka qilish holati ham mumkin bo'lmaydi. Chunki shox bo'lib turdi, bu yerda hozir yo shoxni o'sha qaysidir nima figura bilan mana shunday tarzda himoya qilib turib, himoya qilib, keyin masalan o'sha himoya ostida rakirovka qilish jarayonini amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Yana deylik, boshqa holatlarda masalan fil ruhga masalan deylik, ruhga nima tushib turibdi deylik. Mana bu holatda rakirovka qilish jarayoni bemalol amalga oshiriladi. Oshirilish jarayoni mana shunday amalga oshib ketaveradi. Chunki bu yerda o'sha shoh bilan ruhni F1 hamda G1 katakchalarini to'sib turgani, xalaq qiladigan narsa yo'q bo'ldi. Mana shunday holatda davom etadi. Bundan tashqari o'sha boya yuqorida aytib o'tdik, o'sha piyodalarimizni o'sha raqibni zonasiga o'sha 8-chi qatorga to'liq yetib borgan vaqtda o'sha figuralarga almashadi deylik. O'sha almashgan vaqtda o'zini xohlagan sipohini oladi deb aytib o'tdik. O'sha olish jarayonida o'zini yana figuralarini, o'sha sipohlarini sonini, sifatini o'sha kengaytirib, ko'paytirib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Endi bu shaxmat o'yini da ishtirokchilarni dastlab boshida o'sha imkoniyatlari teng ravishda bo'ladi. O'sha o'yin jarayonida ularni o'sha o'zi qaror qabul qilgan nimalarini yurishlarini hisobiga ularni imkoniyatlari keskin tarzda o'sha yoki o'shib yoki tushib ketish holatlari bo'ladi. Bundan tashqari shaxmat xulosa qilib aytadigan bo'lsak, o'sha tomonlarni imkoniyatlari o'sha boya aytib o'tganimdek bosh dastlab boshlanish qismida bir xil bo'ladi va o'yin jarayonida ularni qilgan qarorlariga qarab o'sha imkoniyatlari tushib ketishi yoki o'sha oshib ketishi imkoniyatlari bo'ladi. Bunda o'sha figuralarni urib olish jarayonlari, figuralarni o'sha kamayib ketishi yoki o'sha raqib figuralarini o'sha bu oqlarni masalan deylik harakatlarni kelib zonasiga kelgan vaqti o'sha figuralarni kattaroq sipohlarga almashtirish orqali kuchaytirib olishi mumkin. Endi shaxmat bilamiz bu mantiqan aqlilar tafakkur talab qiladigan o'yin, kuchli hisob-kitob, o'sha taktikalarga tayanadi va o'sha o'yin jarayonida qaysi taraf o'sha olgan bilimlarini mukammal darajada qo'llab taktikalarni yaxshi qo'llagan holda harakatlansa, himoyani esdan chiqarmasdan qoidalarga bo'ysunib harakatlansa, albatta mag'lubiyat qozonish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hurmatli tinglovchilar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.